Barchaga salom do'stlar. Qarshingizda Zafarbek Solijonov, huquqshunos blogger, mustaqil jurnalist. Muhim mavzularda o'z fikrlarimizni bildirishda davom etamiz. Xo'sh, bugungi mavzuimiz nima haqida? Hammamizga qo'shni novchida aziz bo'lishga ulgurgan el orasida Abror Muxtor Ali, asli blogger, shunchaki blogger, Abror Abduazimov haqida bo'ladi. Uni to'g'risi tegmay qo'ygandim. Yana men haqimda gapirishni boshlagan uchun munosabat berishga majbur bo'lyapman. Xo'sh, oxirgi videolarda nima degan Zafarbek Solijonov kunuz jurnalistlar bilan buyurtma bajaradi, chet eldagi nimalarni qo'llab-quvvatlaydi, yana boshqa ishqilib konspiratsiyalik fikrlari yolg'onga to'la tuhmat, ya'ni o'zini nimasi bilan, logikasi bilan aytganda, onasi bilan zino qilganlik darajasida gunoh keltiradigan tuhmatlarda ayblashdan to'xtamayapti. Xo'sh, birinchidan mana o'sha videoda aytgan Abror Muxtor Ali Gruziyadagi nimalarni olib kelib, ular Virus Alive yana boshqalar islohotlarni nima deydi haligi oyog'iga bol turmoqchi, inqilob qilishni niyat qilgan, o'sha kitob tarqatish orqali degan fikrni bildirib o'tdi. Birinchi aytmoqchi bo'lgan narsam, bu narsa kitob chiqishidan oldin yoki kitob chiqqandan keyin ham tahlil qiluvchi markazlar bor, maxsus tashkilotlarga qarashli, ular o'zlarining xulosasini bergan, hech qanaqa e'tiroz boshqa narsa bo'lmagan. Keyin buni o'sha anti propagandasi natijasida sotib olmanglar deyishi natijasida Asaxiyda 4-5 barobar aynan shu kitob sotilishi nimasi foizi ortgan. Buni ham alohida e'tirof etib, ularda nomidan sizga alohida rahmatlarimni aytmoqchiman. Xo'sh, kitob o'zi nima haqida edi? Kitob Gruziyada, mana borsalang ko'rasizlar, ko'chadagi asfaltni ko'rasizlar, o'zlinga nima, qishda borsalang gazni ko'rasizlar, svetni ko'rasizlar, boshqa ish qilib, ichkarida infrastrukturani ko'rasizlar, haqiqiy o'zgarishni ko'rasizlar, insonlar qanaqa yashayapti turganligini. Xo'sh, Gruziya bunga qanday erishdi? Aynan Saakashvili uni komandasi o'tkazgan islohotlar natijasi erishgan. Bu kitob o'sha o'zi kuzatgan bir nimani ekspertni xulosasi sifatida yozilgan kitob. Endi aynan u ichki ishlar polni ishdan bo'shatmoqchi, polon-piston degan fikrlarni bildirib o'tdi. Yo'q, biz aynan o'sha Gruziyadagi islohotlarni bir nima sifatida, o'sha qismi sifatida aytdik. Biz baqirmaymiz, faktlar sanaymiz. Aynan Gruziyada ichki ishlar bo'yicha qanaqa islohoti o'tkazilgan. Gruziyada ichki ishlar Saakashvili islohotlarigacha aynan ichki ishlar vazirlik tizimiga umuman ishonch bo'lmagan. Ular kriminal avtoritetlar bilan ishlagan, vor zakon deyiladi bu. Va pora hamma yoq korrupsiyaga botib ketgan bo'lgan. 10 minglab ishchilar hammasi korrupsiyaga botib ketgan. Hatto xalqaro yo'llarda ham o'sha GAIlar to'xtatib odamlarning pulini olib yo'lda o'tkazib, xuddi rasmiy nima deydi, haligi mafiyalar bo'lib qolgan edi o'sha davrlarda. Keyin islohot o'tkazilgan, aytadi o'shanda tizim oddiy bo'lgan, ya'ni topgan porasini 80% ni tepaga uzatib 20% ni o'zida qoldirgan. O'sha vaqtda ichki ishlar vaziri Vano Merabishvili shunday eslaydi: biz Yevropani islohotlarni sekin bosqichli bilan amalga oshirish kerak degan gaplarga quloq solmadik va bir kunda 15 mingta ichki ishlar xodimini birdan ishdan bo'shatdik. Eng qizig'ini aytayim, bo'shatilgan xodimlar birortasi e'tiroz bildirmagan, chunki o'yin qoidalari tubdan o'zgargan, ya'ni tak tugidan o'zgargan bu narsa. Va ular tushunib yetgan, endi boshqacha ishlayapti. Keyin o'sha ishlagan xodimlardan ham olingan ishchilar olib, yangi tizim yangilangan, odamlar rozi qiladigan bir tizimga o'tkazilgan. 2004-yili GAI tizimi umuman yo'q qilingan. Patrul politsiyasi tashkil qilib, oyliklar 10 barobar ko'tarilgan. Mana qaranglar, ключевой so'z shu yerda oylik. Ya'ni xodim ishlayaptimi, pora olmasligi kerak. Demak, pora olmasligi uchun nima bo'lish kerak? Oyligi yaxshi bo'lish kerak. Shu narsani bizda ham joriy qilish kerak degan ma'noda biz shu narsalarni ta'kidlab kelyapmiz. Bu kitobda juda ham yaxshi yozilgan. Ichki ishlar xodimi shu narsalarni tushunib nima harakat qilgan, lekin o'sha vaqtda ham ayrim xodimlar pora olishda davom etgan, biroq ommaviy axborot vositalari bilan ichki ishlar vazirligini yuqori apparati kelishib turib reydlar o'tkazishgan, pora olgan xodimlar olib chiqib sharmanda qilib, u qilib, bu qilib politsiya idorasiga xalqni ishonchi ortgan. Ishonchi ortganligini bitta nimasi faktor sifatida aytish mumkin, bu ularga murojaat qilinadigan murojaatlar soni 15-20 marta ortgan. Tasavvur qilyapsizmi?
oldun arizalar 10 ta bo'lgan bo'lsa, endi yuzlab ariza kelishni boshlaydi. Ya'ni odam ishonsa, misol uchun prezident portaliga boshlanishida bilasizlar-ku, qanaqa arizalar ko'p bo'lgan, millionlab kelgan. Odam ishonsa, kelib turib, o'sha tashkilotga murojaat qiladi, muammosi yechilishini bir hisobini oladi. Endi qaraylik, 2010 yil oktyabrda respublikadagi xalqaro institut aholini politsiyaga bo'lgan ishonchini tekshiradi. O'sha o'zlar nimalar bo'lsa. Bu 84% ga baholanadi. Tasavvur qiling, 84%. 2003 yilda bu ko'rsatkich 5% bo'lgan. 84% qayerda? 5% qayerda? Muhtaram Abror Abduazimov. Tak, Gruziyaning zamonaviy ichki ishlar vazirligi 2004 yili boshida Davlat xavfsizlik vazirligi, Favqulodda vaziyatlar departamenti, neft qurilmalarini muhofaza qilish departamentini o'ziga qo'shib olgan. Xodimlar soni 75 mingdan 25 mingga tushirgan, ya'ni ko'p joyda elektronlashtirilgan, boshqa qilgan, u xodimlar boshqa ishlarga o'tkazilib, tizimda o'rtacha oylik 2003 yilda $56 bo'lgan bo'lsa, 2007 yilda bu $443 oshgan. Oylikni ko'ryapsizlar? Bizdagi profilaktik inspektorlar bir oilalar bilan qiziqib ko'ringchi, Abrorjon. Ha? Borib nechta bilyapsizlar? Deyinchi, sizga o'xshab hali assalomu alaykum deb hali masjidlarga borsa, bir nimaga olsa, dollar doktor mashinaga bunday solaydon nimalari yo'q ularda. Ularda ham o'ylash kerak. Islohot bo'lish kerak bu tizimda. Oyliklar yaxshilansin, moddiy texnik bazasi yaxshilansin. Nima qilsin buning uchun? Islohot kerak. Ha, siz shunaqa islohotlar qilinish kerak degan fikrlarimizga qarshi chiqyapsiz. Akalingizga ishlayapsiz. Balki. Gruziya haqida mana fikr bildirdik-a. Endi keyingi buni asl yuzini ko'rsataman hozir sizlarga kutilmagan. Bir necha marta o'zicha tuhmat qildi. Meni u DHQDLR olib kirib ketgan bo'lar edim. Agar chet elga sotqinlik qilsam yo boshqa qilsam, men sotqinlik qiladigan bir nimam ham yo'q. Chetdan pul tushsa, meni sirasi olib kirib javobgarlikka tortib yuborishgan bo'lar edi. Bu narsani bir oddiy argumentcha sifatida qabul qiling, lekin siz juda ayyor usta nimasizda akalingiz pozitsiyasini berasiz faqat. Isbotlab berayim. Mana Mubashir domla xalim inson, yaxshi inson, hurmat qilamiz. Tanqidlar qilsak, o'ziga yarasha xulosa qiladi. Bizni tanqid qilsa, biz o'zimizga yarasha xulosa. Biz kelishib, chiroyli so'kinmasdan, haqorat qilmas, boshqa qilib, bir-birimizni tanqid qilib, chiroyli qilib nima deydi? Lekin siz nima dedingiz? Mubashir nomli xalim. Atrofida nima ko'p, aldaydi. Bu odam juda aqlli odam. Atrofdagilar quloq soladi-mi? Solganda sizga quloq solgan bo'lar edi. Sizga. Quloq solmadi-ku. Yonidagilar, masalan, Jamoliddin Muhammad, Muhammad Temur Azam, yana boshqalar ko'ringlar. Yaxshi insonlar-da. Gapirsang, bir qaysidir harakatini nima tanqid qilib o'qisang, o'ziga yarasha xulosa qiladigan odamlar, so'kinib, qoyinni olib qoyinga solmaydigan bolalar, o'zini hurmat qilgan bolalar atrofida. Azon uzdi jamoasini bolalarini ham ko'rdim. Endi qara. Sen aytyapsan-ki, nima? Zo'r pozitsiya tanlagansan-da. Mubashir domla aytayapti, hammaga diniy ta'lim berilsin. O'shaning ichida mana bizda eng ko'p qatlam musulmonlar, alhamdulillah, shularga ham o'sha diniy ta'lim yetadi o'shanda degan ma'noda aqlli uzoqni ko'zlab prezidentdan talab qildi-da. Sen nima qilding? Sen faqat yo'q, hali jazavaga tushgan nima de, chunki seni akaling bor-da, sen zastavat qilaydi. Bunga qarshi figura bo'lding sen ular tomonida. Ya'ni yo'q, faqat islomga berilish kerak deding. A konstitutsiyaga qara, sen qaragansan, buni ham bilasan. Misol uchun konstitutsiyaga qarasak, hamma diniy nimalar bo'yicha teng, diniy erkinlik. Agar islomga beriladigan bo'lsa, diniy erkinlik, misol uchun maktablarda bir nima joriy qilinadigan bo'lsa, boshqa din vakillariga ham joriy qilinish kerak. Ha? Diniy ta'lim. Shuni sen bilasan, shuni bilib turib, sen konstitutsiyani o'zgartirish kerak, u seni niming bo'yicha, taklifing bo'yicha, faqat islomga berish kerak degan taklifing bo'yicha. Lekin sen shularni ham bilasan-da, o'zingnikilarga ham qarshi chiqmaysan. Chunki sen shuncha yo'l bosib qo'yding, shuni kimsan, nima, faxriy doktor, bir nima, difuo, bir nimalarsan-da, xayolingda. Akalingda e'tirofi bo'yicha, xalqdimas, aqlli qatlamdimas, o'zingda e'tirofing. O'zingnikilarga bu yoqqa qarshi bora olmaysan endi, dindoshlarga. Bora olmaysan-da, bu pozitsiyani tanlading.
Mubashir domla o'shalarni ham bilganda. Faqat o'zimizga desek, bu berilmasligi mumkin. Lekin sen yo'q o'zimizga deb turib, jamoatchilikning fikrini burib, bir nima qilib qorishtirding. Bu akalaringning pozitsiyasi edi. Akalaringning pozitsiyasi bu. To'sh ishonaver, mana tilimda qichittiling. Akalaringning pozitsiyasi edi bu da. To'g'risi. Bu ya'ni o'zingnikilarga qarshi bormaysan, lekin hammaga qarshi borasan. O'zingnikilarni o'shga pesh qilasan. Bitta sug'urib olasan, yo'q, faqat bizga deysan. Konstitutsiyani o'zgartirish kerak, boshqa din vakillarining hurmati, boshqa hammasiga tupurish kerak-da. Buni tuzumda ham almashtirish kerak, seni nimang bo'yicha. Ana talabing bo'yicha. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Unaqa qila olmaysan, sen shuni bilgansan. Bilib turib shunaqa qilgansan. Kengisi. Yana bir nimalar, endi qara. Senga nimaga odamlar borib qarshilik bildirmaydi? Sen bilan razbor qilmaydi, sen bilan hatto bitta Zoom'da ham chiqishni xohlashmaydi, chunki sen shantajchisan. Oxirgi misol, undan tashqari nechtasi bu? Fozilxo'ja. Bordi, bu savol berib u qildi, sen nima qilding? Ha, o'sha ishga solding. Akaxonlar edi. Nima bo'ldi? Ichkariga olib kirishdi. To'g'rimi? Ichkariga olib kirib qo'yishdi. Endi nima bo'yapti? Nima bo'yapti, ayt? Senga qarshi bo'lganlarni nima qildirib turganing, yo nima bo'yab turganini ko'rib turibsan-ku. O'shaning uchun ham sen buni odamlar nima qilmaydi? O'sha aqlli, ziyoli qatlan tushunib bo'ldi. Seni agar o'zini hurmat qilsa, maraka, bir nimalarga ham chaqirmaydi. Sen chekkada qolib ketishing kerak endi. Seni foydalanishyapti hozirgina. Yana bitta misol aytaman. O'sha Samarqandda bo'ldim, diniy ta'lim bo'yicha haligi bola kim edi? Yosh bola, bu yerda ichki ishlar xodimimi, o'sha mas'ul boshqarmadan kelganda, yosh bolani hech qanaqa yonida vasiy vakili yo'q, tergov qilyapti. Haligi bu yonida inson o'sha narsani biladi-da, bola huquqlarini hurmat qilyapti. Konvensiyaga a'zo bo'lganmiz. Bola huquqlarini hurmat, haligi videoga o'g'andi, keyin nima qilishi jazo. Sen nima qilding o'shda? Videoga olmasgan bola. Ay, endi sen o'shadan bo'lsang, shu passani berasan-da. Mart bo'lsa, ikkala tomonni tanqid qilasan. Diniy erkinlik bermasa, bunaqa holatlar ko'payaveradi. Bunaqa narsalar bo'laveradi, har xil ixtiloflar, nimalar bo'laveradi. Bolani oldi vakil bo'lish kerak. Demading sen. Bir ota-onasi yoki qarindosh bordi-da, savol-javob qilib so'roq qilish kerak. U tartibi bor, protsess. O'q, yashil kitoblarda yozib qo'yilgan protsessual tartib. Men yuristman, bilaman o'sha narsalar. Sen nima qilding? Bu tarafda yana. Yana keyingisi. Yani ichki ishlar tinmay himoya qilib, boshqa qilib bu qilyapsan-da endi. Menga qara, shuncha odam o'lib ketdi podvalda, nechta odam. Nechta odamni nima qilishdi, jazolashdi, boshqa qilish. Nimaga sen o'shalarda jin turasan? Biz, misol YouTube bo'lsa, mana o'sha videolarim ham tarqagan meni. Militsiya o'z boshqa o'zida berishgan. Odamda bir nimasi bo'lsa, nima deydi? Ichki ishlar organi qaysidir yaxshi taraflar bo'lsa, ularni ham aytyapmiz. Noto'g'ri ishlar bo'lsa, mana bugun Andijonda o'sha holat bo'ldi. Endi u to'liq o'rganilmaguncha to'liq fikrimizni bermadik. Urgan. Mana shunaqa narsalar haqida nimaga gapirmaysan sen? Nimaga gapirmaysan? Nimaga xolis bo'lmaysan? O'zingcha Xolid ibn Valid, kim Umar ibn Xattob boshqalarga taqlid qilsa mazza qovarasan yoki nima deydi? O'zing ham ichingdan taqlid. Ular adolatli bo'lgan. Ular adolatli bo'lgan. Nohaq bilan haqni chiroyli qilib ajratishgan. Sen maraq tarafdasan-ku, faqat tepaga qarab olgansan. Bo'yning og'rib ketadi mana tepaga qarab olsang. Sal pastga ham qarab tur. Pastda ham odamlar bor, juda ko'pchilik bor. Mazlum bor. Faqat tepadagilarni nima qilib, masjidlarni ham shaxsiy nima qilib olgansan? Platforma, minbar, musulmonlar idorasi sen nimaga ishga olishdi, hayronman-da. Nimaga? Nimaga seni ishga olishdi? Kirib olib düşmanlığın namını idi. O aldı qatarda qılıb xassada kelib ota-ona namazını oxub, çiroyli bir sura hadisləri eşitib getsə boldu. Ular nima qılasan bu başını ağrıdır. Kim o zafer bəsə olsun, kim o firuzalı boş bas qıl, məsciddə bulğaşdı. Mehrabdı bulğama. Kir ayağın bilan, kir tilin bilan nima qılasan? Mart bu mana o virtualda nima qıl? Başalısdı. Biroq senga e'tiroz bildirgan yo'q-ku. Fikrlaringga qarshi fikrlar bildiryapsiz. O'zingcha "Alon, alon" deysan.
Seni o'zi loyihalariga 100 qilib tanlaganlar ham adashdi. Ishonaver, ishonaver. Bir balo deganlar loyihalar bor-ku. Adashdi. Surishtirish kerak edi. Sen o'zi obro'ying bormi? Zig'ircha. Hech kim hurmat qilmaydi-ku seni. Bank haqida ham gapirdim, mana nimadan men topib o'sha narsani o'qidim. Misol uchun aytyapsan, bankdan ketib qolaversa shuncha ishchi nima bo'ladi? Palonpistan. Etdi aytilgan. Mana Shayx Muhammad Sodiq Muhammad haliga savol javob nimasi bor-ku, zikr ahlidan. O'shda o'qidim-da. Aynan foiz nimaga kreditga aralash maydon nimalarda ishlab tursa bo'ladi degan mazmunda aytgan. Islomiy nimalar kelib bu qilib unnash. Lekin sen nimaga shular to'liq aytmaysan? Ustozing yo'ldan ham yurmaysan. Men qara sen o'zingda mayli ahli ilm hisoblamagansan. Shu tarafing hurmat qilaman, ya'ni sen ahli ilm emassan. Lekin seni ahli ilm deydiganlarga bir ozatim bor. Bu o'zi birinta kitob yozdimi? Birinta darslik qildimi? Odamlarga bunday foydasi edi, yetib keldimi? Abro Muxtor Ali palonchi saodat bir balosi degan bir kitob yozdimi? Shayx o'tirib olib kitob yozgan odamlar. Men uyimda ham turibdi o'sha kitoblar. O'qiydi, turmush o'rtog'im boshqalar. Onam o'qiydi. Sen nima yozding? Sen o'zing ummatga nima foydang tegyapti? Chiqib olib, vala, u bilan janjal, bu bilan janjal. Obro'ying qolmadi-ku seni. Yana nima nima anu nimani aytgansan? Kunuz haqida gapirgansan-da. Kunuz jamoasi haqida gapirish senga emas. Kunuz men esimda taniyman o'sha 2016-17dan faollashgan bo'lsa, ishladim o'sha yerda Ortiqxo'ja voqealari bo'lguncha. U narsalar bizni nimamizdan qolgan masalalar. U senga aralashgan bir treti lichniy, короче. Aralashma, bunday suqma, uzilib tushar. O'sha yerda gelardi ayblagansan. Etti jurnalistlar menga qara, prezident oldida yuribdi-ku, sen kimsan? Prezident oldida yuribdi o'shalar. Qo'llashyapti. Jurnalistlarni prezident o'z komandasi qo'llayib, o'shda yuribdi o'shda. Abroz Oxidov boshqa jurnalistlar. Ya'ni boshqalari o'zini ishini nima qilyapti, loyihalarni o'zi vijdonan. Yutuq bo'lsa yutuqda gapirishadi. Kamchilik bo'lsa olib chiqib gapirishadi. Nechta muammoni yechilishida katta o'rin egallagan katta O'zbekistondagi nomer 1 platforma. Bu bir. Ikkinchisi, hech Ramazon oylarini kuzatgan sendan farqli ravishda yaxshi masala nimalarda haligi oyat sura hadislarda ulashishadi. Sen nima qilasan? Sen faqat g'iybat chiqib olib, malonchi pistonchi bo'ldi dushman. Hammadan dushman yasan agin. Sal ishlat, sal iltimos, mana bo'yinda davomini sal ishlat. Sal ko'p emas. Tak, keyingisi yana nima? Mana o'sha qanaqa foyda beryapti turgan. Endi yana bitta holat bor. Nimani o'zi 5 ta arkonni bajarib turibdi-da o'zi. Adolat, xayriyalarni qatnashgan, nechta oqqon bolalar saqlab qoldi bu loyiha, kunuz loyihasi. Sen kunuzga tashama. Sen tashama, seni ahli ilm deydigan o'zi xato. O shayton bor-ku adashgan. Sen o'shanga o'xshataman. Juda iching kir, bir borsang ham o'zingcha bunaqa hech kimni mensimaysan. A qo'shnilaringdan ham eshitdim Toshkentdagi qo'shnilaringni. Ta'rif endi. Qo'shnilaring gapiradi o'zi seni qanaqaligingni-da. Zapravkada tursam keldi-da o'sha bola ekan, endi kimligini aytmayman, to'xta. Mahalla ham zerikkan bundan deyapti. Aqllilik qilaveradi dedi. Qayerga bo'lsa suqilaveradi. Ayollar ishiga ham suqilaveradi. Ayollar ishtoniga ham kirib ketaveradi deyapti. Asal mart bo'lgin. Keyingisi. O'zi o'zingcha munoqa bo'lasan-da, mana Facebookda jinni amaka degan bitta sahifa bor. O'sha yerda audiolenta tarqayapti. Bir qo'yaymi? Unaqa qilma barno. Bo'lishing shu ekan-ku. Nimalar qilib yurasan? To'lka vali problema ichidasan. Yana ahli ilm deyishadi buni. Yana bittasi. Mayli uni aytmay, yana bir ikkita narsalar bor. Bularni nima deydi, qora kunga chiroyli qilib saqlab qo'yamiz. Yana bizga tashashda davom etsang yana nima qilishdi. Lekin sendan bitta iltimos qilaman. Bas qil. Qanday o'zingni isloh qilishni ortayapsan? Shuncha muammolarga, shuncha nimalarga. Qanday ortayapsan shu narsa? Men hayron qolamanda. Men endi nomimni oqlash uchun men gapirib qo'yishdi o'zim uchun joiz deb bilyapman.
Lekin sen qanday ortasan shuncha muammoda? Sen o'zingni hurmat qilmaysanmi sen? Ozgina. Bitta narsa edi.